ikkisini selishtirgan vaqtda Xitoy aciz qoladi. Ammo biz o'zimizni Xitoy bilan selishtirgan vaqtda bizning qo'limizda hech nima bo'lmag'achqa Xitoyda kuchli ko'rinib ketadi. Amaliyotda dushmanimiz unchalik kuchli bilan emas. Qo'ltiq qurol yaraq degan Xitoyda bo'lgan bo'lsa, bizdan bo'ladi, ular shu Xitoyga bergan qilib bizga bergan Allah. Faqat bizning eng yo'g'on dushmanimiz hozir Xitoy ko'rinadi. Ammo Xitoyning oldiga o'tib olib, Xitoyga buzaq qilayotgan dushmanimiz jaholat, bilimsizlik, ittifoqsizlik, iymonsizlik masalamiz. Üç türlük düşmanımız var. İmansızlığımızdan Allah'a tevekkulümüz pek aciz. İttifoqsizligimizdan bir şeyga kelinmaymiz. Nadallığımızdan bir işini bir planını tuzib chiqolmaymiz. En yo'g'on düşmanımız şu. Eğer qo'limizda bilim bo'lsin, eğer ittifoq bo'layli, kallamizda iymonimiz bo'lsin, Xitoydan hozir qo'rqmaymi, yolg'iz qolsammi qo'rqmaymi deb o'tirib chiqolmaymiz. Faqat shu problem chataqchilik o'zimizda. Bilim yo'q, ittifoqlik yo'q, iymon yo'q. Shuning uchun hammadan muhimi iymon masalasi. Agar Allohni zikr qilib, Alloh bilan bo'lgan aloqamiz kuchli bo'lgan chaqda, u chaqda nima deb o'ylaymiz? Men shu dunyoda shunday o'tib ketsam, Alloh meni oxiratga borganda jazolaydi. Cehennemge taşlaydı o. Ahirette baxtsiz bo'lib qolman. Shuning uchun mening kunim dunyoda menda o'tmasligi lozim. Menda o'tib ketsam xatarlik bo'lib qoldi ekan deb o'zimiz qamchilab yo'lga kelamiz. Yo'lga kelgandan keyin bizim bilmagandan keyin bu ishni qilish uchun bilim lozim ekan. Bilim o'rganamiz. Bilim o'rgangandan keyin qarsa hamma narsa aniq tug'an, dushman aniq, do'st aniq, Rabbimizning amr farmonlari aniq, hammasi aniq bo'lgandan keyin mezlum aniq, zalim aniq. Biz hozir dushman ko'rayotgan, petishmayotgan shu kuchimiz yesi yenjiyotgandek achchig'imiz kelayotgan Uyg'urlar qarsak ishimiz og'riydigan holatga yetib qolamiz. Mushu bechora Uyg'urlar Xitoyning zulmini mushaz alg'ib qolibdi. Uyg'ur degan bir musulmon millat mushunday alg'ib tushib qolamdi. Mushu bechora xalqning mush alg'ib tushib qolishga Xitoy sababchi bo'libdi deb hozir dushman ko'rgan, petishmagan xalqning beshni sinog'dek dərəcəyə kildiğini. O çağızda ittifaqlıqın qoluğu. Şunun üçün kişinin beşi Bismillah de Allah'ın emri fermanlarını cayığı keltirişimiz lazım. Çünkü Allah sabır kılgıçlılar bilen bildir. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Sizler bu Allah yolda öldürülgenlerini, Xitayning qo'lida öldürülgenler, bu Xitaylar bilen so'qish jarayonida burundan tatib hozirga kunga qadar Xitoyning qo'lida o'ldirilganlarni o'ldi deb hisoblamanglar. U o'lmadi, ular hayot deydilar. Lekin sizlar ularning hayotligini bilmaysizlar. Demakki ular hayot, biz ularning hayot ekanligini bilmaganimiz qaraganda, valakin la tash'urun. Bilmaysizlar kelimasi emas, la ta'lamun emas bu. La tash'urun. Sezmaysizlar, his qilolmaysizlar. Demakki bizning his qiladigan ma boyutdan boshqa bir boyutda. Oxiratda emas ular. Oxiratni turayotgan yerning darvozalaridan ko'simi shaytlik maqomidan oxiratlik karomatini o'ziga tayyorlangan noz ne'matlarni ko'rgan bo'lsa-mu, ular hayot. Va shaytlar ma dunyoda hayot qolganlarimizni o'lgan hisoblaymiz. Masalan, biz hayot qoldik hozir. Masalan, shayt ulab ketgan bir odam, masalan, urushyapmiz dushman bilan, bir qarindoshimiz shayt ulab ketdi. U qarindoshga nisbatan u shunday esli yashaydi. O şundaq haqiqiy, amaliy bir hayot yashaydi-ki, bizning hayotimiz uningga nisbatan yolg'on bir hayot. U shunda o'yladik, biz o'ldik, u hayot. Anda isto'g'ri, sizlar ularning hayotligini bilmaysizlar. Shuning uchun vafatolab ketgan Uyg'urlarga Xitoy qarshi uni shahid deb qaranglar, hayot deb qaranglar. O'ldi, nurg'un odamlarimiz qirilib ketdi, o'tib ro'y tushkunlik uchrab qolmanglar. Va la nabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Bu yolda, bu dünya hayatida seni shunday bir sınaymizki, sening beshingga qo'rqinch keldi dedi. Minal khawf. Qo'rqinch bilan sinaymizsin dedi. Shunda Alloh meni emr qilmani qilay devasanlar, kallamga taqqirib bir qo'rqinch keldi. Va Xitoy shunday kuchli tursa, men bu yo'lga chiqsam, bu yerda pang'idni etmas qanday qilaman? Ya bu yerda mashinasi qo'yib o'tirasiz qanday qilaman? Yoki vatandagi balchaqlarimni unday qilsa qanday qilaman? Yo ota-onamni turslab qo'ysa qanday qilaman degandek her türlü qo'rqinch kallanlıqsi keladi. Bu bir sinab deydi Allah. Va jur, ochachiliq. Men yer bir ish qilsam, avvalda vatanimda Xitoylar mening ota-onamni uyini chaqib etgan. Uyini chaqib taladi qanday qiladi? Nima yeydi, nima ichdi? Yerlarini tatib oldi ekan. Xitoy shunday qiladi-ku. Falaniyatga balan unday qiladi deb xalqni uyini chaqib etib qolgan. Bunisi rezil bo'lishqa. Xalqning yerlarini tatib olib haydi qolgan. Bu hamma sinaq. Allohning o'zi deb turadi. Xavf, jur, ochachiliq. Açıkçılık degan şu nimadan bo'ladi? Qo'lda mahsulot bo'lmas, yo'qsizlikdan bo'ladi. Uy bo'lmaganligi,
yeri olmagan diken, kolu pul olmaydı, aç kaladigan gap. Bu korkunç, bu bir sınav deydi. Menaqsı minel amvali vel enfusi ve samarat. İqtisatning kemiyip ketişi, ölüm yetim, mahsulatning kemiyip ketişi. Bularning hammasi imtihan, hammasi sınav. Nebluvennekum. Nebluva biz bala deb qo'yamiz-ku. Belva, arabchada belva, bela her ikkisi o'xshashmaydi. Bala degan aslida oltinchilinki xam oltinni olib, xam kumushni olib, o'choq qisib, eritib, kerak kelmaydigan yerlarni chiqarib etib, kerak keladigan yerdan chiroyli zibu zinnat yasagan. Shuni ati bela aslida arabchada asl tegishli ma'nosi shu. Bala kelsa Alloh savob berman deyishning sababi Allah bala orqali bizni tavlab, qo'rqinch bilan, her türlü qiyin qistaqli bilan bizni tavlab, shunda bir yerga yetkazadiki, jannatga loyiq qiladi. Alloh o'zining rahmat doirasiga erishishga loyiq qiladi. Agar biz loyiq qilmasak, Allohning rahmat doirasiga kirolmaymiz. Chunki Alloh yaratmaydi bizni. Biz agar mehnat bo'lsa. Alloh o'zi quddus bo'lg'achqa, muqaddas bo'lg'achqa, pokiz bo'lg'achqa, Allohning rahmati bu pok. Allohning rahmatiga erishishimiz uchun bizning pokiz bo'lishimiz shart. Shuning uchun Alloh bizni pokizlash uchun bala berdi, ölüm yetim berdi, iqtisadi jihatdan ziyon berdi, baloyafat berdi. Shuning bilan biz unaqa nima deymiz? Inna lillahi va inna ilayhi rajiun deymiz. Alloh berdi, Alloh oldi deymiz. Shuning bilan bizning ruhimiz pokizlanadi, pokizlanadi. Allohning dargohiga borsak, Allohning rahmatiga og'irlik darajada pokizlanadi. Ba'zimiz shehid bo'lib Allohning dargohiga boramiz, rahmat doirasiga. Bazılarımız mümin sütüde, bazılarımız Müslüman sütüde, bazılarımız muhsin sütüde, bazılarımız sabır sütüde. Allah'ın rahmet dairesiga kirdiğen kategoriyanın qasıga kirsak, Allah'ın rahmet kilidi, şunun bilan cennetga kiramiz, baxtli bo'lamiz. Bo'lmasa, baloyapatdan qasaq, pulim ketdikan, melim ketdikan desek, jenim ketdikan desek, tuqqanlarimning bashog'i ketdikan, bu ketdikan desek, pokizlanmaymiz. Pokizlanmag'ach zodi, shunda qo'rqoq bo'lg'achqa biz hozir qadar ko'rgan kunimiz mushu dunyolik nuqtadan qaragan vaqtda xarizat hech kim ko'z ko'rmayotgan oxiratligimizdan zalbi so'z echish mumkin emas ashuna holatda anan lekin Alloh payg'ambar alayhisalom shunday deydi va payg'ambar alayhisalomning varislari shunday deydi hammamiz payg'ambar alayhisalomning varislari payg'ambar vazifasi payg'ambar alayhisalom vafot bo'lgandan keyin bizga qolmadimi qolsani man qolmadi deyapsizlar payg'ambar alayhisalomning vazifasini men qilmasam bo'ladi deb qolsani deyapsizlar hech qasini demaymiz yo'g'on olimidan tortib olim bo'lmagan odatdagi insongacha hammamizga o'zimizningki qobiliyatimiz iqtidorimiz atrofida payg'ambar alayhisalom vazifasi yuklangachga Alloh deydi shu payg'ambar alayhisalomning varislariga ya'ni bizga deydi ey bandalarim sizlar sabrlarga shunday xushbishorat beringlarki ya'ni sabr qila olganlarga kishini tishlab turib eg'ir kun kelsin o'zining yo'liga dadil Mağalagan bendelerimge şunda hoş bir şehadet verirlerki, o sabr kılgıçlar qanday kişiler, sabr kılgan kişiler Allah özlep bir vatıdır. Ellezine ila asabetum musibe, ularning beşiği bir musibet kelgen çağda, vatan qo'ldan ketgan çağda, yoki vatanning yo'lida Allah rızası için hizmet kılıp ölüm kelgen çağda, yoki iqtisodiy ziyon kelgen çağda, nima deydi o? Inna lillahi ve inna ilayhi raciun. Hakikaten biz zaten Allah'ın kilo, biz ahir yani Allah'ın huzuru qaytib ketamiz. Va da qo'ldan chiqib ketgan boshqa yerga ketmaydi. Bizning qo'limizdan chiqib ketgan Allohning huzuriga ketadi. Bizningki qatimizdan vafot bo'lib, shehid bo'lib ketgan Allohning huzuriga, biz Allohning huzuriga boramiz. Melimiz vayron bo'lgan bo'lsa, o'zimiz vayron bo'lgan, uyimiz vayron bo'lgan bo'lsa, uni Alloh berdi, Alloh oldi. Sabr qilganlar shunday bo'ladi deydi. Vatanning mustaqilligi qo'ldan ketganlar, Uyg'urlardek, vatanning mustaqilligini Allohga itoat qildik, Alloh berdi. Allohga itoatsizlik, Allohning amr farmonlarini tutmadik, Alloh oldi. Yana Allohga yo'llasak, yana Allohning yo'lida mang'alasak, yana Allohni rozi qilasak, Alloh yana berdi o mustaqillikni. Allah'a bek asan deb, yani Allah'ın ümidini üzmey, yani Allah'a esir algan, yolda çıng mağalığanlar, sabırlı muşundak, sabır kılgıçlı muşundak oluyor. Yani muşundak kişilerge şunu hoş bişaret bergin ki deydi. Ulaike aleyhim salavatum rabbihim ve rahmet. Yani muşundak insanların üstüge salavat ve rahmet onların Rabbinin yağıdı deydi. Salavat nimeti? Salat, destek. Şimdi ama Allah'ın kilovatkan, biz Peygamber Aleyhisselam'ını ve Allah'ın emri fermanlarını destekleyip Peygamber Aleyhisselam'ını destekleyenligimiz için sabır kılıp çıkıp Mehmet Allah'dan biz salavat kilidi. Yani Allah'dan destek kilidi deyin. Ve salavat köpük sigasından kilidi. Ulaike aleyhim salavatun. Onların üstüge salavat. Yani salatlar.
destekler, yardımlar her türlü gelir. Bu yardım Allah'ın perişte nazil kılıp Peygamber Aleyhisselam'a yardım kılgandaki yardım buluşumu mümkün. Allah'a asar. Siyasi noktadan ma'lum devletlerninki, katı başlarınınki kallasını ilham kılış arkalık, sen onu kıl, bunu kıl. Arkalık bizge sahip çıktırış. Bizni qo'llab turish, bizniki yordam qildirish orqali bo'lishi mumkin. Mesela Allohning rahmati bizga Amerikaning qo'li bilan bo'lishi mumkin, boshqa yo'g'on davlatning qo'li bilan bo'lishi mumkin, Turkiyaning qo'li bilan bo'lishi mumkin, Pokistonning qo'li bilan, Hindistonning qo'li bilan yoki O'rta Osiyolik qarindoshlarimizning qo'li bilan Alloh bir ishni iroda qilsa, o'sha Uyg'urlarni qutuldiray, o'sha Uyg'urlar yaradi menga. O'sha qilgan duolari xil yaratma ijobat qildim buni. Qutuldiray deb qolsa, eng ojiz ish Qirg'izistonning yordami bilan qutuldiradi. Allohning hikmatiga hech narsa to'g'ri kelmaydi. Ammo biz hozirgi aqlimiz bilan qarab mumkin emas deb qaraymiz. Zodi bu bizning kuchimiz bilan,